Қалқонсимон без kasalliklari haqida bilib olasiz. Kasalliklarning sabablari, oqibatlari va oldini olish choralari bilan tanishib chiqasiz. Қалқонсимон без endokrin sistemasining eng asosiy qismi hisoblanib, қалқонсимон безнинг vazifasini ko'p, ammo uning eng muhim vazifasini organizmga kuch-quvvat yetkazib berish hisoblanadi. Avalon LTD'de soqqa topekalar bo'lmaysizlar, sizlar bilan birgalikda hozir Avalondan pullar chiqaramiz. Mana ko'ryapsiz, Kiwi kashalokdan men sizlar bilan birgalikda 5000 rubl miqdordagi pulimni Kiwi kashalokka chiqaryapman. Va chiqarganimdan so'ng bu 7 soat mobaynida menga tushadi. Mana uspeshdan zayfga jo'natdim va qolgan 7000 so'mimni 28 kunlik depozitga sizlar bilan birgalikda qilaman. Barcha ma'lumotlar opisaniyada, soqqani bosing. Ya'ni qalqonsimon bez hujayralarida quvvat almashinuvini nazorat qiladi. Qon aylanishida qalqonsimon bez yurakka yaqin joylashgan, shu bilan birga u oqsil minerallar va yog' uchun ham javob beradi. Shu tariqa u organizmga kalsiyni ham ta'minlab beradi. Qalqonsimon bezning kasalliklari turlicha bo'ladi. Masalan, gormonlarning yetishmasligi yoki oshib ketishi va qalqonsimon bezning o'zida uchraydigan kasalliklar. Qalqonsimon bezning kasallanishi belgilari tun va kunda yurakning tez urishi, ishtaha yaxshi bo'lsa ham ozib ketish, asabiylik, ter ajrab chiqish, ko'ngil aynishi va bexavotirlik. Shu bilan birga uning belgilarida qo'llarning qaltirashi ham kiradi. Bularning barchasi almashinish jarayonlari tezlashib ketganligi uchun sodir bo'ladi. Hujayralarimizda va ozgina harakat qilganimizda ter chiqishi uning belgisiga kiradi. Ba'zi hollarda bo'g'ilish ham kuzatilishi mumkin. Gipertrioz esa buni aksi bo'lib, organizmga gormonlar yetishmovchiligidan sodir bo'ladi. Bu kasallik vaznning yuqori darajada oshib ketishi kuzatiladi. Yana tana haroratining tushib ketishi va oshqozon bilan bog'liq muammolar ham uning belgisiga kiradi. Shu bilan birga eshitish qobiliyati kamayadi va ovozingiz ham bo'g'iladi. Teri quruqlashib, sariq tusga kiradi. Soch va tirnoqlar to'kilib ketadi. Ayollarda hayz vaqtining buzilishi kuzatiladi. Muntazam charchoq, holsizlik, ishga moyillilikni pasayishi ham kuzatiladi. Ko'zlar xiralashib, xotira bilan bog'liq muammolar kelib chiqadi. Yurak faoliyatidan esa anemiya va qon bosimining oshishi kuzatiladi. Ba'zi hollarda jigarning kattalashishi va reproduktiv sistemada muammolar ham bo'lishi mumkin. Qalqonsimon bezning kasallanishi turli saraton kasalliklarining belgisi paydo bo'lishi natijasida yuzaga keladi. Bu belgilar ko'z qorachig'ining o'zgarishiga ham olib keladi. Ular boshqa shaklni egallab ko'rishda muammolar paydo bo'lishi mumkin. Shu bilan birga ko'zning yoshlanishi va ko'zga qum ko'rinishi ham kuzatilishi mumkin. Bularning barchasi qalqonsimon bezning ishib qolishida akslanishi mumkin. Shu bilan birga bu belgilar onkologik sistemaga ham ta'sir ko'rsatib, ovozning xirlashishi va yutunganda og'riq paydo bo'lishi mumkin. Umuman olganda charchoq va ter chiqarish kuzatiladi. Aksariyat hollarda bu kasallikka ayollar ko'proq duch kelishadi, chunki ularning organizmida genlarning o'zgarishi ko'p uchraydi. Qanday faktlar kasallikni chaqirishi mumkin? Birinchidan, bosh miyaga ta'sir qiladigan asabiylashish. Asabiylashish vaqtida miya bezga noto'g'ri signal berib, uni kasallantirishi mumkin. Aksincha bo'lishi ham mumkin, ammo bu holda shifokorga uchrashib, barchasini aniqlash lozim. Asabiylashish bezni kasallantirdimi yoki kasallanish asabiylashishining oqibatida yuzaga keldimi? Bularning barchasini mutaxassis aniqlab bera oladi. 45 yoshdan oshgan ayollarning jinsiy organlari o'zgarishi natijasida qalqonsimon bezning kasallanishi kuzatiladi. Shu sababli aynan shu yoshda endokrin sistemasiga alohida e'tibor berish lozim. Spirtli ichimliklar va hayot tarzining faol emasligi sog'liqqa ta'sir ko'rsatishi mumkin, chunki bu holatda organizmda toksinlar yig'ilib boradi. Infeksiya va viruslar ham o'z ta'sirini ko'rsatib boraveradi.
Қалқонсимон безнинг жойлашган жойига қараб барча вирус ва инфекциялар биринчи бўлиб безга тушади ва организмга касалликни тарқатади. Қалқонсимон без миндаллар билан яқин масофада жойлашган, шу сабабли уларнинг алмашиниш жараёнлари деярли ҳар хил. Шу билан бирга, қалқонсимон безнинг яхши ишламаслиги атроф муҳит ҳам таъсир кўрсата бошлайди. Айниқса, агар радиатсия толқинлари кучли бўлса. Ҳозирда жуда ҳам машҳур бўлган қувват берувчи ичимликлар ҳам эндокрин системасини заҳарлаб, касаллик келтириб чиқаради. Va nihoyat eng muhim punkti ham yetib keldi. To'g'ri ovqatlanish, sintetik moddalarga boy mahsulotlarni muntazam iste'mol qilish oqibatida biz qalqonsimon bezimizni og'irlik tushirib, uni butunlay ishlamasligiga olib kelishimiz mumkin. Organlarni yaxshi sintezlanishi uchun oqsil juda ham muhim. Agar siz iste'mol qilayotgan mahsulotlaringiz oqsilga boy bo'lmasa, bu holda siz bezni xavfga chorlayotgan bo'lasiz. Yog' va uglevodlar ketqazilgan quvvatni to'ldirish uchun juda muhim. Qalqonsimon bez uchun foydali bo'lgan modda bu yod. Uni esa faqatgina unga boy mahsulotlardan olishimiz mumkin. Tuz tarkibidagi yod hazm bo'lmaydi. Deyarli barcha yashil rangdagi mahsulotlarning tarkibida yod mavjud. Qalqonsimon bez kasalliklarida shifokor davolanishi oldiga parhezni ham qo'shadi. Mahsulotlar tarkibidagi yodning ko'p miqdori bemorni holatini yaxshilaydi va belgilarni yumshata oladi. Yodga boy mahsulotlarni dengiz karami va suv o'tlari, dengiz mahsulotlari, xurmo, loviya, anor, sholg'om va piyoz kiradi. Har bir kasallikning o'zini parhez qilish turi mavjud. Gipertrioz va gormonlarning yetishmovchiligida polufabrikatlar va tuzlamalar, tuxum, konservalangan mahsulotlardan, margarinlardan voz kechib turish kerak. Shu bilan birga rang va hid beruvchi mahsulotlarni ham taomnomadan olib tashlash kerak. Mazali ichimliklar, qahva va pishiriqlar ham bundan mustasno emas. Bemor dengiz mahsulotlarini ko'proq iste'mol qilishi lozim. Shu bilan birga asal mahsulotlari, quruq mevalar, rang, efirlanmagan yog' va go'sht mahsulotlari foydali bo'ladi. Gipertriozda esa tarkibida yodli mahsulotlardan voz kechishingizga to'g'ri keladi. Parhezbob, sho'rva va shunga o'xshash taomlar foydali, ammo baliq va dengiz mahsulotlarini mumkin emas. Shu bilan birga choy va qahva ham siz uchun emas. Taomnomani vitamin va minerallarga boy mahsulotlarga boyitib tuzish kerak. Qalqonsimon bez kasalliklarida tamaki va spirtli ichimliklardan voz kechish juda ham muhim. Qalqonsimon bez kasalliklarining turiga qarab yod iste'mol qilish va iste'mol qilmaslik kerak. Yog'li taom iste'mol qilishga uncha ham kirishmasligingizni tavsiya qilamiz. Asabiylik va jismoniy mashqlardan miyangizni dam oldirishingizni maslahat beramiz. 45 yoshdagi ayollar har 5 yilda ultra tovushli kardiogramma orqali qalqonsimon bezni tekshirib turishlari lozim. 45 yoshdan keyin esa har yili qalqonsimon bezda kasallik mavjud yoki mavjud emasligini aniqlab beradigan maxsus qon guruhi mavjud. Uning yordamida aniq tashxis qo'yish mumkin. Dengizning bag'rida dam oling, uning toza yodga boy havosidan to'yib nafas oling. Dengiz va uning havosi qalqonsimon bezdagi kasalliklarni oldini olishga qodir. Shu bilan birga vitamin va minerallarga boy vanna qabul qilish organizmga kerakli, foydali moddalarni yetkazib beradi va qalqonsimon bez kasalliklarini keltirib chiqarmaydi. Shu bilan birga tarkibida yod miqdori ko'p bo'lgan dorilarni ham qabul qilish mumkin. Davolanish vaqtida yosh va jinsga qarab belgilasa bo'ladi. Homilador ayollarga qalqonsimon bezning holatiga e'tiborliroq bo'lishingizni tavsiya qilamiz. Chunki 12 haftaga qadar aynan qalqonsimon bez bolaning sog'lom yoki aksincha bo'lishini belgilab beradi. Endokrin sistemasi uchun qancha yod kerakligini bilish juda ham muhim. 12 yoshdan kattalarga 100 dan 200 mikrogrammgacha, 12 yoshgacha bo'lgan bolalarga esa 50 dan 100 mikrogrammgacha, homilador va emizikli ayollarga esa 200 mikrogramm. Turli operatsiyalardan chiqqanlar uchun esa 100 dan 200 grammgacha.
umid qilamizki, bugungi mavzu sizga kerakli ma'lumotlarni berdi. Agar shunday bo'lsa, like bosishni va kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr, doimo salomat bo'ling. Agarda bizning video 10 000 ta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tiboringiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta sog' salomat bo'ling. Ko'rishguncha.